Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida futbol olami kanali va biz tezkorlik bilan davom etamiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun biz sizga Eldor Shomurodov haqida qiziqarli yangilik va Navbahor Neftchi o'yini haqida gaplashamiz. Unday bo'lsa, videoga albatta like tugmasini bosib qo'ygan bo'lsangiz, biz ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. O'zbekiston Super Ligasi Navbahor Vodiy derbisida g'alaba qozonib, turnir jadvali peshqadami bo'lib oldi. O'zbekiston Super Ligasi 22-turidan o'rin olgan Neftchi Navbahor uchrashuvi nihoyasiga yetdi. Unda mehmonlar 2-1 hisobida zafar quchdi. Namanganliklarning 2 goli Iskandarov hamda Marushich nomiga qayd etildi. Yo'lbarslar safida yagona golni Musayev kiritdi. Shu tariqa Navbahor ochkolari sonini 43 taga yetkazib oldi. Jamoa ayni payt 1-chi pog'onadan joy egallagan. Neftchi hisobida 26 ochko mavjud bo'lib, klub so'nggi 10-chi pog'onani band etgan. Roma Shomurodov bo'yicha bir qarorga keldi. Yevropada qishki transfer oynasi yaqinlashgan sari bo'lajak oldi berdilar haqidagi xabarlar ko'proq tarqala boshladi. Yozda o'z safiga kerakli futbolchilarni qo'sha olmagan klublar yanvarda tarkibini kuchaytirish payida bo'ladi. Shuningdek, o'z jamoasida yetarli imkoniyat berilmayotgan o'yinchilar ham yangi jamoa izlash hech kimga sir emas. Yanvarda qator jamoalar e'tibori nishoni Eldor Shomurodovga qaratilishi kutilmoqda. Aslida, rimliklar o'zbek legionerini yozgi transferlar vaqtida sotib yubormoqchi bo'lgandi. Xaridor ko'p bo'lganini hamma biladi. Eldor Italiyadan tashqari Germaniya, Fransiya, Turkiya, Rossiya, Saudiya Arabistoni chempionatlarida qatnashishi mumkin edi. Biroq Jose Mourinho hamyurtimizga Rimda olib qolib, kurashni davom ettirishini maslahat berib, albatta unga imkon berilishini ta'kidladi. Matbuotda Jose Mourinho Eldor Shomurodovga gapimga quloq tut. Boloniyada 10-15 uchrashuvda maydonga tushganingdan, Romada 5 o'yinda qatnashganing afzal degani yozildi. Hozirning o'zida Shomurodovga Torino va Boloniyadan qiziqish bo'lyapti. Bu klublar yozda o'zbek hujumchisi borasida Roma sport direktori Tiago Pinto bilan muzokara olib borgandi. Endi ular qishda yana aloqaga chiqadi. Sport Express nashri mutaxassislari o'z vaqtida Rossiya Premier Ligasida porlagan Eldor Shomurodovning mamlakatda muxlislari ko'pligini inobatga olib, Rim klubi sport direktori Tiago Pinto bilan bog'lanib, o'zbek hujumchisining kelajagi bilan qiziqdi. Andrea Belotti asosiy tarkibda paydo bo'lganidan keyin Roma Eldor Shomurodovni sotib yuborishi mumkinligi haqida so'rayapsizmi? Eldor ham xuddi Belotti singari Rimda qoladi deb ta'kidladi Tiago Pinto Sport Express gazetasi vakillariga. Roma mutasaddilari hujum chizig'iga Andrea Belotti va Paulo Dybala kabi yulduzlarni jalb qilgan bo'lsa-da, hujumchilar muammosi to'la yechimni topgani yo'q. Mavsumning avvalida yo'q hujumga mas'ul bo'lgan Temmi Abraham, Nicolo Zaniolo, Lorenzo Pellegrini, Stefano El Sharavi jarohat oldi. Paulo Dybala ketma-ket 2 marta safdan chiqdi va ikkinchi jarohati ancha og'ir hisoblanadi. Tiago Pinto balki shu vaziyatni inobatga olib, Shomurodovni hech bo'lmaganda mavsum oxirigacha poytaxtda olib qolishni rejalashtirayotgan bo'lishi mumkin. Lekin klub rahbariyati o'zi kutgan mablag' taklif qilinsa, legionerimizni ushlab qolmasa kerak. Sizningcha bu yilgi Superligamizda qaysi jamoa g'alaba qozonadi? Navbahor, Nasaf yoki boshqa klub? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun albatta sizga tashakkur. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AdinXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.